O'zi ortiqcha vaznni turlari ko'p, lekin ko'rinishi bir xil bo'ladi. Ko'pchilik ayollarda eng global muammo bu qorin chiqib qolishi. Qorin chiqib qolishi meditsina tilida abdominal semirish deyiladi. Buni birinchi sababi gormonlar almashuv buzilishi, noto'g'ri ovqatlanish, kam harakatli. Abdominal semirishdan qutulish uchun birinchi navbatda organizmda buzilgan gormonlar almashuvini o'z muvozanatiga keltirish kerak. Tushunarli tilda aytganda, gormonal narusheniyani bartaraf qilish kerak bo'ladi. Aynan Baymavrit mahsulotini iste'mol qilib, gormonlar almashuvini bir ritmga keltirishni jigar orqali bajaramiz. Chunki aynan gormonlar almashuvi jigarda sodir bo'ladi. Jigarlarni to'laqonli sog'lomlashtirib, gormonlar almashuvini bir me'yorga keltirib, ovqat hazminglar kun davomidagi energiya bilan ta'minlangandan keyin sizda aynan qorin chiqish, abdominal semirish bartaraf etiladi. Buning uchun bizga kerak bo'ladigan vaqt atigi 4 oy.